Hurmatli kuzatuvchilar, Hyundai Elantra mashinasi kelgan. Bunda sara chiroq yonib qolgan. Hozir ustaga diagnostika qilyapti hozir. Mana ABS-da, orqa chap tomon ABS-dan chinashib kelyapti. O'sha ishlamagani uchun ABS yonga, shu datchik boshqa qo'yish kerak. ABS datchik eslab tur. Hozir ABS datchik yonib qolibdi musaka hozir bunda. ABS datchik yongan, keyin mana bu yerda rol elektronni rullashib kelgan. Uni kalibrovka qilinmagan. Buni rol bu yerda rol olib qo'yilsa, kalibrovka buziladi, rolni kalibrovka qilish kerak. Mana o'zi ashib kelyapti mana. Datchik ugla povoroti. Rolovoy kolesa degani bor mana. Ne kalibrov. Kalibrovka qilinsa mana GPS suroq o'chadi. Mana tabloda GPS suroq. Rolni bo'shatib boshqa tarafga qo'yish kerakmi yo'qmi? Yo'q, rolni bo'shatib qo'yilmaydi. Kompyuterda qilinadi. Mana rolimizni tekis holatini miyaga buyruq berib, nol holatda. Kalibrovka qilish. O'shanda u GPS o'chadi. Orqa chap tomon ABS datchik qo'ysangiz, ABS ham o'chadi. Endi uni tortishga keladigan bo'lsak, zajigani shuni ko'tarib beraman. Gazga tortish yaxshi. Benzinga ham gazga. Benzinga ham. Benzin sal tozalab. Xullas, buni ABS orqa ABS yonib qolgan. Rulni chiqarganda nimadir qilgan, kalibrovka qilmagan. Elektronik rullarni kalibrovka qilish kerak bo'lardi. Shunday xizmat bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Manzilimiz Namangan avtovokzal orqasida. Pastdagi nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar.